O'g'il bola, oilangdagi birinchi millioner bo'lmoqchimisan? Unda shu uchta maslahatimga quloq sol. Birinchisi, oilamdagilar, ota-onam pulga to'g'ri munosabatda bo'lyapti deb hech qachon o'ylama. Agar ular to'g'ri munosabatda bo'lganda, allaqachon boy bo'lishardi. Da ularni hurmat qil, qadrla, e'zozla, lekin shu narsalarni tushun, ularni pulga bo'lgan munosabati to'g'ri emas. Ikkinchisi, qiyin, og'ir mehnat seni boy qilmaydi. Shuncha fermada, shuncha qurilishda odamlar ishlaydi, beton qo'yadi, g'isht qo'yadi, mollarga qaraydi, ular boy bo'la olmaydi, chunki bu sohalarda taklif ko'p, talab kam. San aqlan rivojlansang, bu dunyodagi 99% insondan o'tib ketish ehtimoling baland, chunki insonlar o'qishni, harakat qilishni xohlashmaydi. Oxir oqibat og'ir mehnatdan boshqa choralari qolmaydi. Uchinchisi, biznesmen bo'lish. Biznesmen degani bu faqatgina soha emas, bu oldi sotdi boshqa narsa emas. Bu fikrlash, bu madaniyat, bu sotish qobiliyati, bu insonlarni tushunish. Hamma muammoni ko'rganda san yechimni ko'ra olishing. Mana shu narsa biznesmen. Mana shu narsani san shakllantirish orqali, ilm olish orqali, o'z ustingda harakat qilish orqali, riskdan, mas'uliyatdan qochmaslik orqali san millioner bo'lish ehtimoling yuqori bo'ladi. Tushun, agar shu narsalarni o'rganmoqchi bo'lsang, sani top 1% jamiyatida kutaman.